Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana oxirgi paytlarda sizlar bilan Qur'oni Karimning ba'zi suralaridan bir ikkita oyatlarini baham ko'ryapmiz. Albatta niyatimiz faqat ushbu kitobni o'qishlik va hatto bizga Allohdan buni yodlashlik nasib qilishi. Zotan bu dunyodagi qilinadigan amallarning asosiylaridan biridir. Bugun Suratul Qasas surasidan bir ikkita oyatlarni birga o'qiymiz. Albatta, oramizdagi ba'zi do'stlarimizga bizning xatolarimizni aytib turishgani uchun rahmat aytamiz. Alloh ulardan ham rozi bo'lsin. Hammasi o'zimizni to'g'ri yo'lga boshlasin. Suratul Qasas. Bismillahirrahmanirrahim. Tosim. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون صدق الله العظيم أنا عجائب أجت آيات Al-Qasos surasidan ushbu oyatlarni, ushbu suraning uchta oyatini namozlaringizda ham o'qisangiz, albatta yana bir pog'onaga ko'tariladi deb umid qilamiz. Endi buni qiroat qilib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون صدق الله العظيم الله راضي بوسه هممزدن ibodatinglarni, ilminglarni o'zi ochib oshirsin, hammamizga insof bersin. Kattakon rahmat, savob bo'linglar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Allohga behisob hamd va sanolar bo'lsin. Kim mana yana bugun biz sizlar bilan Instagram sahifamiz orqali Qur'oni Karimning yangi bir surasidan 3-4 oyatni birgalikda o'qib bahramand bo'lishlik arafasida turibmiz. Alloh bizlarga Qur'oni Karimni o'qishlik va hatto yodlashlikni nasib qilsin. Zotan bu dunyoda qilinadigan amallarning eng asosiylaridan biridir. Luqmon surasi Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون Sadaqallohu lazim. Mana aziz do'stlar, Luqmon surasidan 4 ta oyatni birgalikda o'qib ko'rdik. Xatolarimizni Alloh o'zi kechirsin. Endi do'stlar, buni biz ozroq qiroat qilib ko'ramiz. Albatta, juda ham chiroyli qiroatlar qilishga Qur'oni Karim mukammalligi bilan sharoitlar yaratib beradi. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون
يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أنا بيشنجي آياتي Baqara surasini 5-chi oyatiga o'xshar ekan. O'zi albatta men o'qib o'tayotgan barcha suralarni sizlarga ko'rsata olmayapman, chunki ko'rsatayotgan suralarimdagi oyatlardagi kalimalar boshqa ko'p suralarda qaytarilgani uchun menga ma'qul keladi, ya'ni meni o'qib berishimga qulay, shuning uchun o'zimga qulayroq suralarni ko'rsatib o'tayapman. Alloh barchamizga ushbu Qur'oni Karimni o'qishlikni va hatto oyatni yodlashlikni nasib qilsin. Zotan bu bizning oxiratimizda juda katta yordamchi bo'ladi. Sog'-salomat bo'linglar. Yana oldimizdagi suralarda Instagram sahifamiz orqali ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Rahmat.